Saydullakki. Saydullakki. Abdullah bilan Rahman tabaq kurassam yo'qmi? To'xtang. Tabaq kurassam. Boshlandi endi. Endi like'lar bosamiz. Yo, barglarni ko'tarib beraymi shu yerda? Ha? Tabaq olishaman, kel. Tabaq olishtiraman, kel. Sher Muhammad polvon, kel. Zohid polvon, kel. Hikmat polvon. Mana Zohid polvon kelyapti. Chiqib ket. Hikmat polvon. Davraga bir chiqib ketdi. Davraga bir chiqib ket. Zohid polvon ham kelyapti. Palvonlar mana boshlandi. Hikmat polvon keling bu yoqqa. Bir necha 5-6 yillab 73 kunada hech kimga bermay kurashgan yigit Qumqo'rg'ondan Hikmat To'rayev, Hikmat ukamiz bo'ladi. Bitta qarsaklar shaniga. Bir qancha Grand-Prix turnirlari ishtirokchisi, sovrindori. 73 kunani 3 yil, 4 yil juda qizitib kurashib berdi. Hozir kunda ham kurashyapti. Bizni mahallamizga mehmon bo'lib kelgan ekan Hikmat polvon. To'xtamaysiz. Sal ostanovka bo'lyapti. Biz Surxondaryo viloyati xalqi sizdan yana katta-katta natijalar kutib qolamiz. Ishlaringizga rivoj olib qo'yasiz. Ishonmoq sizga ham katta rahmat. Birinchi tovoq eshitamiz. Birinchi tovoq. Bir tuya. Birinchi tovoq ketdi. Otabek tog'asining nomidan bir tuya. To'y egasi Abdulaziz do'stimizning nomidan 100 dollar. Birinchi tovoq polvonning o'zi ola. Sher Muhammad polvon Jandri kurashaman deganin qo'ldi tayla. Oldin mehmonlarni bir ko'rayapti, mehmon atay xudo degan. Sherxan, Muxo, Shohob qaysi birin olishsin? Bo'ldimi? Bo'ldimi? Yo'qmi? Chiqmadimi birinchi tomoqqa? Bahodir kelmayapti. Bahodir kel. Bahodir kelmayapti. Men aytayapman. Yo, majburlamayman, kelyapti. Tiraman bor. Sher Muhammad polvon davrani kiyib olishi biraz qaysi biri juragi ursa kurashtiramiz, amin. Alloh akbar. Endi o'tirib olasizlar. Bu yerga o'tirib olasizlar. Saydilla o'tir. Otabek olishsa? Ikkinchi tomoq. O'tir, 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 o'zim aytaman. O'zim aytaman, o'tir pastga. Shohob kel. Sherovat. Otabek kel. Yozyapsizlarmi? Ikkinchi tomoq. O'zimning nomimdan bir toy. Sherovat Shohob polvon, Jarqirg'on Otabek polvon. To'y egasining nomidan 100 dollar. Halol kurashib berasizlar. Uchinchi tomoq. Sherxon kel. Kim ajrashaman deyapti? Tovoqqa hali shoshmaydir. Tovoqqa shuncha polvonga joy qilolmayapti. Kurashibsin, tovoqdan ziyod qilaman. Uchinchi tovoq. Yoz. Soat Hoji bobaning nomidan 5 yashar bir ho'kizi bor. To'y egasining nomidan 500 ming puli bor. Borg'isini yozyapsizlarmi? Boysundan Sherxon polvon, Jarqo'rg'ondan Saydulla polvon halol kurashib beraman. O'tib ber. To'rtinchi tomoq. Rahmon kel. Aytdim, Hoji bobaning nomidan ho'kiz. To'rtinchi tomoq. To'rtinchi tomoq. Yana bitta ho'kiz turibdimi? To'rtinchi tomoq. Yoz.
Jakurban Rahman, Boysun Muhu, 5 yaşar bir hükkizi var. Toy İlyas'ın namıdan 500 bin taksi pulu var. Halal kıraş birisi. Roma ki? 5. tavuk. Abdullah ki? Nima kaldı? Nima kaldı yaptı? Hükkiz var mı bitti? Bitti hükkiz var mı? 5. tavuk yaz. Şerabat Abdullah Polvan. Jakurban Ramazan Polvan. Abdulaziz dostumuzun uzunluğun namıdan bir hükkiz. 500 bin pulu var taksi pulu. Halal kıraş bir abi. 10 bin. Tiz kıyınıp çeyinler. Kamı kalmadı mı? Kim kapkete yaptı? Kıraşmaya kapketken kim var? Ahtiyar'da kıraştırdım ben de. Kıraşmaya kalanlar. Ziya bulan Sancar. Ne bak uygun Ziya bulan Sancar'da ortasına?